Assalomu alaykum bolajonlar. Yana qiziqarli o'yinlar o'ynashga boshlaymiz. Demak, mana spinderlarni aylantiramiz. Boyaga safar musiba yutganda endi sara buning manasi yaxshiroq men shuni o'ynayman deb tayyormizmi? Boshlaymiz. Mana kim ko'p aylanar ekan, g'olib bo'lganlar. Mana bu o'yinchoqlardan birini nima qiladi? Qo'lga kiritadi. Demak, sarvari kichkina bo'lsa ham hozir ko'proq nima qilyapti? Aylanyapti. Demak, balki bu og'ir bo'lganligi uchundir. Musliman aka, buyoqqa bir ufladik. Ne nimasi yo'q? Demak, Sarvar g'olib bo'ldi. Nima olamiz? Mana bolajonlar bilan xayrlashamiz. Xayr bolajonlar.